O'zim. Toshkentga 1-martda kelganimda, keyin 3-martda, 4-aprelda, shu 3 marta kelganmanda. Choy, 2ta choy, choy, 2ta non. 2ta non. 5-tex, ta oxiriga. A? 5-tex, 5-tex. Beefsteak qana yoziladi beefsteak. Sen ikkita savodli bir-biring bilan kelishib olgin. Men keyin o'zim aytadigan ovqatni men aytaman yozadi. Beefsteak. Ya to'xtang. Shirinlik, tort. Jon. Tort? Bilasizmi? Endi uy supurasan, kir yuvasan, oyna artasan, ovqat qilasan, dazmol qilasan, hovli ko'cha supurasan, o'sha romantik ujinlar qilasan, bo'ldi. Bo'ladim? Mayli, ishlashingizga ruxsat beraman. Men ishlamasam tirikchilik o'tmaydi.